Sizlarni qilar edik tomosha. Bilmas edim maktabni, bir kun sog'inishimni. Bir qizga aytolmaganman men uni sevishimni. Qolib ketdi gaplarim, gaplarim, gaplarim. Senga yozgan xatlarim, xatlarim, xatlarim. Qaytmas o'sha paytlarim, paytlarim, paytlarim. Sevishimni aytmadim, aytmadim. Qolib ketdi gaplarim, gaplarim, gaplarim. Senga yozgan xatlarim, xatlarim, xatlarim. Qaytmas o'sha paytlarim, paytlarim, paytlarim. Sevishimni aytmadim, aytmadim. O'qituvchilarim xayr, sinfdoshlarim xayr. Maktabimiz hovlisini endi qilmaymiz sayr. Bo'ldimi hammamiz endi har yon tarqalamizmi? To'g'risini aytinglar, yana yig'ilamizmi?